2 mart hafta kuniga yakshanba, akalarim. Qashqadaryo viloyati Qarshi Karvon mol bozoriga, xudo xohlasa, yetib kelganmiz, akalar. Akalar, hammaga assalomu alaykum. Xudo xohlasa, sizlar bilan men har doimgidek Ilhom Shodiyev. Anchadan beri bozorga chiqmagandik. Xudo xohlasa, akalarim, bugun sizlarni bozordagi narx-navo bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi videomiz, akalar, mayda qo'y qo'zilardan tushirib o'tganmiz, akalar. Bu ikkinchi videomiz ona bola sigirlardan ko'rsatib o'tamiz, katta mollardan, ya'ni, akalar. Mayda mol narxlari kimgadir qiziq kerak bo'lsa, akalar, bemalol kanalga o'tib ko'rishinglar mumkin. Hozirgi videomiz katta ona bola sigir narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bittadan aktiv 90 mingta bo'lib turibmiz, 83 mingta, 84 mingta bo'lib turibmiz, akalar. Xudo xohlasa, подписка qilib turasizlar, 100 mingta bo'lishimizga, akalar, ozgina qolgan. Obuna bo'lib, xudo xohlasa, keyingi haftagacha 100 mingta qilib qo'yasizlar degan umiddaman, akalar. Xo'p, asta sekin videoni boshlaymiz, layklarni bosib bo'lgan bo'lsangiz. Aka, assalomu alaykum, hormang, charchamayapsiz. Necha pul deyapmiz buni? 20 dan deyapti. Ikkovi ham o'zidan. Birovi ho'kiz, birovini kirgan. Aha. Mana bu ho'kizcha, qoracha. Bunisi urg'ochi, akalar, 20 million so'mdan baho qo'yilgan. Bular hali yoshda, ha? Bittadan tuqqanmi o'zi? O'zi bittadan tuqqan. Suti qanday ekan? Bunisi 5 ta, bunisi ham 5 ta beradi. Endi boshlanishi kamda. Kuniga 5 tami yo bir sog'ishdan? Bir kunga 5 ta beradi. Bir kunga 5 ta, 2,5 2,5 shunaqa beradi. 3 2 beradi, akalar. Bo'ybaslarni endi shu 1.10 lar olaveradi, ha, 1.15 lar. 20. 1.20 lar atrofi olaveramiz. Bozor necha pul qildi, aka? Bozor ekan 35 so'm. Ikkovini bozor 30 bermadingiz. Yaxshilab tortsa beraverardingiz. Qo'shsa beradi. Qo'shsa beradi. Shu 36 da niyat, ha? Barakasini bersin, aka. Savdosini bersin. Ha, sotilma, barakasini bersin. O'zi mana. Akalar, 35 ga so'ralibdi ikkovi optimiga 17,5 dan. Berilmabdi. Qo'shsanglar, xudo xohlasa, ketib qoladi. Nasib. Qaysi kanal? Ilhom Shodiyev. Aka, hormang, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Necha pul deyapmiz, aka, buni? 28 million. Bolasi g'urojinchami yo ho'kizchami? G'urojincha, akalar, bolasi. Bemalol mana ko'rib olaverasizlar. Suti qanday ekan, aka? 6 litr. Bir sog'ishdami yo kunigami? Kunigada endi. Kuniga bir sog'ishda 3 3 litrdan, ha, ertalab oqshom. Ko'rib olaverasiz. Nechta tuqqan endi bu? Uchinchisi bu. Ha? Uchinchisi, uchinchisi. Uchinchi balasi, akalar, ko'rib olaveramiz. Bemalol mana. Bo'ybaslari ham shu, akalar, 1.30, 1.25 liga, 1.30 liga qarab boradigan, akalar. Sal pastroq ekan mana. Tomoni o'tib ko'rsataylik. Bozor necha pul qilyapti? 24 bermayapsiz. Necha pul qo'shsin? Necha qo'shsa beramiz, aka. 500 ming qo'shsa olib ketaversin, ha? Dolis 500 ming qo'shinglar, akalar, olib ketaveringlar. Savdosini bersin, aka. Akalar, mana bemalol ko'rib olaverasizlar. Sigirni holatlarini. Xo'p, navbatdagilardan so'rab o'tib ketaveramiz. Akajon, Orbek, assalomu alaykum. Necha pul deyapmiz, aka, buni? 35 deyapmiz. 35 million so'm, akalar, deyiladi. Bolasi ho'kizchami? Yo'q, uni G'uroji nechinchi balasi ekan? 4. Suti qanday? Kuniga shu 10 ta 8 ta beradi. Yaxshi. 10 ta 8 ta suti bor, akalar, ko'rib olaverasiz. Bozor necha pul qilyapti, aka? 26 qilyapti. 26 ga bermayapsiz. Yarim qo'shsin olib ketaversin, ha? Kelishamiz, aka. Yaxshilab tortsa 26 ni o'ziga ham berib yuboramiz. Ha, charchamay, savdosi bo'lsin. Ha? Sigirni ko'rsatib trend. Qayerda ekan sigiringiz? Sal uzoqroqdami? Aha, bo'ldi. Yuring. Akalar, mana bozorni ko'rib turibsizlar. Necha pul ekan buni qizilcha? Bir ko'rsatavering shuni. Bu o'zidanmi? Ha, Necha pul deyapmiz? 45 million deyapti. 45 million, akalar, Qizilistondan qiziqayotganlar bo'lsa, akalar, Qizilistonga mana ko'rib olamiz. Ko'rib olaveramiz. 45 million so'm. Nechta tuqqan, aka, bu? Uchinchi balasi, akalar, 3 ta tuqqan ekan. Uchinchi balasi ho'kizcha, xudo xohlasa. Necha oylik? 6 oylik bo'libdi, akalar, bolasi mana ho'kizcha. Gap yo'q, ko'rib olaveramiz. Uchinchi balasi. Suti qanday? 6 ta sut beradi. Erta kech. Ertalab kech. Bolasi ichmay qo'yganmi, ichami hali ham? Ichmaydi, ha? Akalar, mana ko'ra olaveramiz. Ko'pmi bularda yo'q, shumi faqat? Faqat nomerda aytib yuboring qiziqqanlar ham. Mabodo olmoqchi bo'lganlar borda, Qizilistondan qidirib yurganlar. Yo'q, telefon ishlatmayman. Telefon ishlatmaysiz. Shunday zamonda. Ye gap. Charchamay, savdosini bersin. Mayli, sog' bo'ling. Akalar, Akamiz telefon ishlatmay ekanlar, mana. Ko'raverasizlar. Xo'p, qolganlardan ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana, hormang, assalomu alaykum. Charchamaysiz? Nech pul deyapmiz? 30 million. Ishlar zo'r, charchamaysiz. Nech pul bozor so'radi? 22, 23 so'rayapti. Bermayapsiz. Yo'q. Nech pulga tortsin yaxshilab? 25 pul sotamiz. 24 lam beraverasiz jonga tegsa. Jonga tegsa beramiz. Suti qanday? 5 ta ham bor. O gap yo'q, suti zo'r ekan. Ilhom Shodiyev. Bu g'unojinchami, ho'kizchami aka balasi? Ho'kizcha gap yo'q. Savdosi bersa aka charchamang. YouTube'mi? YouTube, ha. Ilhom Shodiyev. Akalar, ko'raverasizlar, xudo xohlasa shu 24 lik sotish niyat bor ekan. 24, 22 ga bermayapti. Ha, gap yo'q. Aha. Charchamang. Kimmi? Ha, tushdi. Tushdi. Charchamanglar, assalomu alaykum. Zo'rmisizlar? Ishlar zo'r. Nech pul endi xudo xohlasa bular? 27 yarim. Na? 27 kam bor, 27. Bu 27, buchi? Bu 17. Bu 17. Ikkovi ham o'zingdan. Ha. Gap yo'q. 27, 17 million. Bu ona bola, bu ichida 3 oylik bolasi. Ha, bu yakka turibdi. 3 oylik balasi bilan. Birinchi balasi bu hozirmi? Ha. Bir. Aha. Bu ham birinchi qoringa bo'g'oz akalar, bu ham birinchi balasini tug'ib bo'lgan. G'unojinchami balasi? Erkak. Ho'kizcha ekan akalar mana. Suti qanday? Yaxshi. Bormi? 4 litr bormi? Endi birinchi tug'ma kamroq bo'ladi baribir. Ha, shunday. Ha, gap yo'q. Bozor nechi pul qildi? Hozir 23, 24 qilyapti. Buni o'zini. Aka, buni mol qilishga nasib qilsa, Mana savdo. Keling, mana bu yoqqa bir savdolashing. Aka, zo'rmisiz? Assalomu ha, alaykum. rais bu bilan savdolashyapmiz. Nechi pulga so'rayapsiz? Efirga tushyapmiz. Aka, yo, nechi so'rayapsiz? 22 so'rayapti bu kishi. 22 so'rayaptilar. Bu o'zidanmi? 22. 22 ga nechi pul qo'shsin? Yarim qo'shsinmi? Ha. 2 qo'shsa 24 ga beramiz. 23 lik beraverasiz, yaxshilab tortib. Hamma bir kamayib turadi, bir ko'payib turadi. Hamma Bunisi 15 so'rayapti, 3 oylik bo'g'oz. uni 15 so'ralyapti akalar. Gap. Charchamay savdosini bersin. Akalar 22 ga so'ralayotgan ekan, ona bola. Akalar birinchi tug'im ekan. 4 litrli suti bor deyishdi. Bunisini 15 ga so'rayapti akalar, 17 deb turishgan ekan. 3 oylik bo'g'oz ekan akalar birinchi qoringa. Endi olish ham yo'q, sandan ko'tarilgan ekan. Ancha bo'lib bozorga chiqmaganimizga. Hop, hop, hop. Bormi, assalomu alaykum. Charchamaysiz? Nechi pul aka? 45 45 million so'm akalar, mana ko'raveramiz. Bolasi ho'kizchami? Bolasi xunojincha. Bozor nechi pul qildi? Bozor 32,5. 32,5 ga bermadingiz. 33 mi xudo xohlasa niyat? Yarim qoldi o'zi. Ko'p qolmadi, yarim qoldi. Suti qanday? Ertalab 10 litr? Ertalab oqshom akalar 10 litr, 5 litrdan xudo xohlasa 2 mahal suti bor. Balasi nechinchi balasi ekan aka? 3-chi balasi. Gap yo'q. Charchamay savdosini bersin. Hop, mana yillarni ham ko'rib olinglar. Hop, qolganlardan ko'rsatib o'tamiz. Raisdan so'raymiz. Hormang, assalomu alaykum. Nechi pul deyapmiz buni? 23 deyapmiz aka. 23. Bozor nechi pul qildi? 22,5, 23 qiladi. 22,5, 23 gacha olib boribdi akalar, ko'rib olinglar. Nechinchi balasi ekan? Ikkinchi bolasi, ho'kizcha bolasi. 9 ta 10 ta suti bor. Gap 9-10 litr suti bor. Bu mashalloh mana. Akalar gap yo'q. Ikkinchi balasi ho'kizcha ekan. 22 ga bermadim dedingizmi? 22 ga berma. 22 ga berilmabdi akalar. Charchamang, savdosini bersin. Ko'ra olaveramiz akalar bitta-bittadan. Bormi, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Nechi pul deyapmiz aka buni? 30 dan deyapti. 30, ikkovi ham o'zidan. 30 million so'mdan. Sutlari qanday bularni? Zo'r. Bormi bir 10 litrlar? Ha, shu unga yaqin. 10 ga yaqin bor. Bolalari qanaqa? G'unoji ho'kizchalarmi deyman? Yo'q, bittasi o'qishga, bittasi g'unoj. Bu ho'kizcha, buni balasi akalar g'unojincha ekan. Nechinchi balalari nasib? 3 ga 4. Aha, 3-chi, 4-chi balasi akalar. Bozor qancha qilyapti? Bozor 45 gacha so'rayapti. Ikkovini optimiga. O'zi yakkaga nechi puldan 30 dan deb turuvdingizmi? Ha, 30 dan. 45 emas, 46 qilsinda olib ketaversinmi? Yarim yarimdan qo'shib. Ko'ramiz. Beraveramiz, ha, jonga tegsa. Akalar, mana. Xohlasangiz nomer qoldirib qo'ying, qiziqqanlar telefon qiladi. Nasib sotilsin, sotilmay qolsa deymanda. Yozing. Aytib yuboring. 91lik. 91lik 640 78 68. 640 78 68. Qayerda, Qarshinikimi? Ha, Koson. Kosonni bozori. Kosonniki ekan akalar mana. Charchamang, savdosi bersin. Mana bu. Bormanglar, assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz aka? 20 million so'rayapti. So'ralyaptimi? 20 million. Pulim nol. Akam so'rayaptilar 20. Bolasi ho'kizchami buni hozir? Ho'kizcha. 22 man ko'rganmiz. Endi 22 dan pul kerak. Bermagan bo'lsa osib ketgandi. 30 million. Nechinchi balasi ekan aka? Ikkinchi balasi ho'kizcha, ha? Ho'kizcha suti qanday? 6 litr akalar kuniga suti bor. 20 millionga so'rab ketishdi akalar, berilmadi, ketdi egasi. So'raydigan odam xaridor ketdi. Oldingizmi buni? Nechi pul? 9 million so'mga ketdi. Hop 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 hop. Akalar, 20 million. Muborak. 22 ni ko'rganim yo'q. Yo'q, balasi.